Hammamizning ota-onamizni shundoq guldek yaxshi kutib, obdan boqimiz bor. Chunki ota-onamiz biz farzandlarni beqish jarayonida nurg'unlagan jafolarni, nurg'unlagan azob-uqubatlarni beshdan ko'chirganligini hamma bilan bilamiz. Hatto ba'zan ota-onalar mushu farzandim o'gayning quliga qolib qolmasin deb bir umr yosh holatidan boshlab toki o'lguncha bir umr mushu biz uchun to'y qilmay o'tib ketgan ko'rmang ota-onalarimiz bor. Endi mushu ota-onalarimizni yaşangan chaqda hayoti oz qoldi, yashinib qoldi. Men ota-onamni yaxshi beqib olsam bo'ldi deb nurg'unlagan xato beqish sababidan ota-onalarimizdan muddatdan burun ayrilib qolgan ahvol kundan kunga ko'payyapti. Endi qanday qilgan chaqda bu ota-onamizni yaxshi boqiladi degan chig'imizda birinchidan ota-onani har kuni yo'qlab turishimiz. Yo'qlash imkoniyatimiz bo'lmasa-mu, kunda az degan chaqda 2 vaqt, 3 vaqtcha telefon qilib, izlab so'rab turishimiz. İkinci birisi, ota-onangiz o'zingizni yerda bo'lsa, ota-onam yashinib qoldi, endi qirib qoldi, men obdan beqib olay deb kunda go'shga bilan boqmang. Kunda mush uydan ishdan tushib, kelgan 4-5 kavobni ko'tarib akasanlar, kunda kavob yugursanlar, polo yugursanlar, go'shkirni yugursanlar, palaniyaning samsidanlıqda, palaniyaning tunukopi nochida deb mushuna tamoqlarni yugurib bersanlar, yaşangan odamlarniki tabiiy odati quruq suvoqqa moyil, ho'llik azob ketadi. Bundoq yuqur energiyalik tamoqni doim yeversa, men qilgan to'g'ri to'sash qetish yuz berib, yaşanganlarga divanlik kesili, menga tiqilmasa, hatto mushu menga qon tushib, palajolab yoki hayotini shu vaqtni o'zida oqlashtirishi mumkin. Shunga bu yerda demoqchi bo'lganim, mushu yaşangan ota-onamiz o'zimizning 4-5 yoshli kichik farzandlarga o'xshashlar yemak-ichmakda noyat osonlar zaxmini yetib qoladi. Azroq ko'p narsa yeversa, oshqozonni buzib qo'ydi, oshqozonni ko'ptirib qo'ydi. Quvvatli tunukopi, go'sht kavob, polo, samsini ko'p istemol qilsa, menga qilgan to'g'ri to'slash ketishni ig'ilashtirib qo'ydi. Ta'rifini qattirib qo'ydi. Shunga ota-onalarimizga suyuq salam, o'zi yeyishlik, singishlik, lekin quvvatli bo'lgan, masalan, boshqa sho'rpisi deganga o'xshash, so'g'sagan go'shtni tutib yegizishganga o'xshash tamoqlardan iste'mol qildirib bersanglar, ta'rifini har zaman har vaqt ravon kelayotganlarga diqqat qilib tursanlar, ota-onalar balkim sizlardan bak uzun umr ko'rishi, sog'lom turishi, hatto sizlar shu kirib do'xtirmay yetayotgan kasallar bilan ota-onalar balkim bu umrida bunday kasallar giriftor bo'lmay, doktorlarga ko'rmay o'tishi mumkin. Shunga farzandlarimiz ota-onalarga kuyunganimiz yaxshi, lekin ota-onam ko'proq yevason degan gapni oz qilib, ko'proq ko'rvasin deb, ancha sayohatlarga opiringlar, qish fasllarida iqtisodni yarbarsa, bu shu qish bo'lmaydigan ichkari o'lkalardagi shaharlarimizga opirib, shu yerda qish faslini o'tkazib ochiqsanglar, tomoqni noyida va ko'p bir olmay, miqdorini oz, qitim sonini ko'p qilib, singish tomoqlarni iste'mol qildirib bersanglar, kayfiyatini har zaman har vaqt buzadigan bunda ishlarni yiroq turg'izsanglar, ota-onalarni haqiqiy yaxshi kutgan bo'lsizlar.